Assalomu alaykum, omonmisiz sizlar, xayrli tong, muvaffaqiyatli 101 kun, 77 kunidamiz. Alhamdulillah Toshkentga kelib oldik. Esaroman, bugundan akademiyamizda va maktablarimizda bizni topishingiz mumkin. Demak, bugun hozir Telegram ijtimoiy tarmog'i asoschisi Pavel Durovni bir ajoyib maslahatlarini o'qib qolgandim. Shulardan terib-terib ulashmoqchiman. Ya'ni yoshlarga maslahat. Har xil fast food, tamaki, spirtli ichimliklardan voz kechgin. Chet tillarini o'rgan. Internetda rus tili foydalanuvchilari faol foydalanishda ijtimoiy tarmoqlarda 60 milliondan ziyod. Ingliz tilida esa milliardlardan ortiq. Ingliz tilini bilish hayotiy ehtiyojga aylanib bo'lgan. Kitob o'qi. Har hafta bitta kitob o'qisang, bir yilda 50 ta kitob bo'ladi. Bu hayotingni tubdan o'zgartirib yuborishi aniq. Telegram ijtimoiy tarmog'i oxirgi iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy ba'zi bir davlatlar o'rtasidagi o'zgarishlardan, sanksiyalardan keyin juda obro' oshib ketib, foydalanuvchi sonlari keskin ko'payayotgan ijtimoiy tarmoqlardan va Pavel Durovni ham obro'si dunyo bo'yicha sekin-asta ko'tarilib boryapti. Bularning eng asosiy sabablaridan biri men o'ylayman, ayni Telegram ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilarini, ya'ni siz va bizni ma'lumotlarimizni turli xil tashkilotlarga bermayotganidan bo'lsa kerak. Ya'ni kodini ochib kirish imkonini hech kim topolmayapti deyarli. Qaysi ma'nodaki sizni akkauntingizdagi bor ma'lumotlarni boshqa tomondan ochib kirib, ya'ni o'zingiz ruxsatsizsiz yoki shu SMS kelganda xabar jo'natib qo'ymasangiz mabodo deyarli juda qiyin buzib kirish. Shuning uchun Telegramni bor kuchi ham, bor obro'si ham mana shu bilan bog'liq bo'lib turibdi deb o'ylayman men. Keyingisi. Xo'p. Vaqtdan unumli foydalan. O'z ishlaringni shunday rejalashtirginki, ular sensiz ham ishlasin. İşte sening ishtiroking juda kam bo'lsin. Boshlanishiga Allenning xo'p, Getting Things Done kitobini va Gleb Arxangelskiyning kitobini o'qib chiq. Tez qaror qabul qilishni o'rgan. Keyin qoldirma. Hamma ishni yo o'zing qil, yo boshqalarga bo'lib ber. Kompyuter o'yinlaridan voz kech. Internetda bekorga vaqt o'tkazishni bas qilgin. Ijtimoiy tarmoqlarni minimal holatga keltir. Bitta accounting bo'lsa yetadi. Televizordan umuman voz kechgin. Unda onging ular aytganidek yuvilib boradi. Yetarlicha jismoniy mashq, normal ovqatlanish bo'lsa, 7 soat uyqu yetarli. O'zingni yaxshi, halol, aqlli va muvaffaqiyatli odamlar bilan bog'la. Ular seni baribir g'alabaga olib chiqadi. Sport bilan shug'ullan. Velosiped, bodybuilding, turnik, brus, futbol, yugurish. Bularning hammasi miyaga endorfin yuklaydi. Endorfin bu baxt gormoni. Xo'p, o'zgacha fikrlaydigan bo'lasan. Tana o'zgacha tonusni his qiladi. Vaqtim yo'q deb bahona qilma. Sport uchun doim vaqt topishing shart. Hech kim qilmagan ishlarni qiling. Buning uchun senga sport eng yaxshi yordamchi hisoblanadi. Ishga, o'qishga har kuni boshqacha yo'llar bilan borib ko'rgin. Ya'ni standart fikrlashdan va standart turmush tarzidan har zamon ramkangdan tashqari chiqib tur. Chunki bu insonni fikrlash qobiliyatiga ham yaxshi ta'sirini o'tkazadi. Masalalarga turli xil nuqtai nazardan qarashga foyda beradi. Qo'rqma. Qo'rquv faqat sening miyangda shakllanadi. U aslida yo'q. Faqat sen va maqsadlaring bor. Qo'rquvga esa joy yo'q. Deydi bizning qadrdonimiz Pavel Durov. Umuman bu gaplarni Durovgacha ko'pchilik aytgan, undan keyin ham ko'pchilik aytadi. Bugun ertalabdan shu maqolani o'qib qo'ygandim va yaqinlarimizga, uka-singillarimizga foydali deb o'yladim. Salomat bo'ling, kuningiz xayrli bo'lsin. Xayr.